Odamga yaqinlashaman desangiz, yaxshilikka yaxshilik qiling. Xudoga yaqinlashaman desangiz, yomonlikka yaxshilik qiling. Tog'i cho'llar gunohimdan qilmas toqat. Har kuni 100 000 turli isyon menga odat. Bu ish birlan oxiratda bormi rohat? Tavba qilsam odatlarim qolarmikin? Boshim tanim tuproq qilib fano bo'lsam, diydor talab hasratida ado bo'lsam, ahli ayol xonimondin judo bo'lsam, do'stlar hojam menga rahm qilarmikin? Ahli ayol xonimondin judo bo'lsam, do'stlar hojam menga rahm qilarmikin?